Assalomu alaykum, foydali maslahatlar kanalimizning aziz muxlislari. Bugun men sizlarni zarchavaning tabobatda qo'llanilishi mavzusi bilan tanishtiraman. Zarchava ichak yo'llarini keraksiz shilliq moddalardan tozalaydi. Loyqalangan mikroflorani yanchib, ichak yo'llarining me'yordagi florasini mustahkamlaydi. Ovqat hazmini yaxshilaydi. Oshqozon, ichak yo'llari va oshqozonosti bezi faoliyatini me'yorda bo'lishini ta'minlaydi. Undan ovqat hazm qilish sistemasi illatlarini davolashda foydalaniladi. U oshqozon sokidagi me'yoridan oshgan kislota miqdorini pasaytiradi. Shu bilan bir vaqtda yara paydo bo'lish ehtimolini ham pasaytiradi. Qon aylanish tizimini davolashda qo'l keladi. Modda almashinuvini me'yoriga keltiradi. Immunitetni mustahkamlaydi. Zarchava eritmasdan yo'g'on ichak saratoniga qarshi kurashda muvaffaqiyatli foydalaniladi. Qon tarkibidagi zararli xolesterinni pasaytiradi. Qonni tozalaydi. Qon tarkibini me'yorlashtiradi. Nur terapiyasi oqibatlarini yumshatadi. Olimlar zarchava iste'mol qilish hastalarga surunkali kasalliklar xurujidan keyin zaiflashgan kishilarga, qandli diabet bilan og'riganlarga foydali deb bekorga aytishmagan. U artritda bo'g'imlar shishini qaytarib, ijobiy ta'sir ko'rsatadi. Zarchavani ayniqsa oshqozon ichak yo'llarida safro, o't ajralishi pasaygan kishilar iste'mol qilishlari zarur. Zarchava bu tabiiy antibiotik, shamollashga qarshilik ko'rsatuvchi hamda antiseptik kuchli vositadir. U bemor haroratini tushiradi va yo'talni yo'qotadi. Shuning uchun tungi uyquga yotish oldidan yoki ertalab nahorga undan iching. Salomat bo'ling.